Instagramda obunachilar shu Spark'imiz sotiladi. 2012-yil metan gazlari bor. 3-pozitsiya Euro bo'ladi. Kraskalar mayda juda bor. Yurgan probeklarni ustida kelib tekshirib ko'rib olaverasizlar bemalol. Mashina montajida qiyinchilik ko'rganmiz. Buni Nexia 11-12 Nexia'ning baholarini qo'ygandik. Bu bahasi 45 million so'm. Ustida hozir xayrni qaytib beramiz. Mashinada bir tomchi rasxod yo'q, chexol, polni qilgan 4 dona bo'sh toza balonlargacha qo'yilib turibdi. Bunun variantlaridan 3 million oylik olsan kapel bo'lsa, pasportga chiqarsa bo'ladi. Barter bor. Mashinalarimiz bo'lsa, polni ustida kelib sotilishi bo'larsa, mashina Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida turibdi. Egasining raqamlarini ekranga qo'yib qo'yamiz. Kanalda yangi bo'lsang obuna bo'lgan, yaxshi arzonlarda mashina qo'yishda davom etamiz. Like bosib, subscribe qilib do'stlaringizga tashlab qo'yasizlar shu videoni.